Assalomu alaykum, chorvasevar aka ukalar. Bugun sotiladigan xunajlarimiz bor, sigirlar. Mana. Qaysilar? Mana shu ikkovi. Mana shu ikkalasi. Bu 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. Birinchisiga. Birinchisiga. Mana. Bunisi Hozir yelinlarni ham ko'rsatib qo'yaylikchi. Manonisi ham mana shunaqa 6 oylik bo'g'oz. Ikkovsilar ham, boshqa yo'qmi? Uchinchisi nimaga tug'adi bu? Ikkovi. Bu ham 6 oy, ikkovsi ham 6 oydan 6 ekan. oylik ekan. Pulichi bunisi? Yaqin qilib aytaver. 42 milliondan kami bor. Kimga yoqsa, telefon qilaverasizlar. Hammasi manaqa yaxshi buqalarga qo'yilgan a? Yo'q, buni otasiga qo'yilgan, o narida. Otasiga. Qolganlari ham tomosha bo'lib qolsin. Hammasi bo'g'oz. Nomeringni ayt. 99lik. 532 90 93. Qilaverasizlar, aka ukalar.